musulmonlar namozxonlar bilan benamozlar o'rtasida uquvvat yo'qolib qolgan kamayib qolgan namozxonlar benamozlarga nisbatan sal boshqacharoq fikrda munosabatda bo'lishadi a ha? o'sha haligi muhammad g'azzoliy hazratlarga berilgan savol ham savol beruvchini o'sha tushunchasini e, e, nima deydi kerak bo'lsa umumiy tushunsak ham bo'ladi namoz o'qimaydigan odamni hukmi nima deydi ya'ni kofirmi Kapır kofirm emasmi do'zaxdami do'zaxda emasmi abadiy jahannammi yo'qmi mü? shunaqa munosabat borda shunaqa tushuncha bor muhammad g'azoliy nima deb javob berganlar namoz o'qimaydigan odamni hukmi uni qo'lidan qo'lidan ushlab masjidga olib borishing dedilara yoki namoz o'qimaydigan odamlarni namozxonlarga nisbatan munosabati salbiy a o'zi kecha yuruvdi bugun nima nima bo'lib qolidimi va hokazo yoki hajga borgan bormagan umraga borgan bormaganlar orasida ham ko'proq hazil hazilomuz tarzida endi bu hojakkada bu mana ko'ryapsizmi o'zicha hojjakka bo'lib olib ko'ryapsizmi yoki yo, o'zi sea, hazga bormaganda o sea o'zi bormagan ko'rmagan fikri tor deb qarash yo'q uquvvatga zid yora birodarlargaz endi namozxonlar namozxonlar o'zi ya'na ikki guruhga bo'lib olinishgan mazhab tutgan mazhab tutmagan ikkalasi bir birini ayblaydi uquvvatga zid boyagi madaniy bir bahs ilmiy bahs o'zaro bo'lsa u boshqa gap u boshqa masala bu yerda haligi nima deydi bir birini yomon ko'rish ya'ni hech bo'lmasam yaxshi ko'rmaslik qanaqadir bir begona begonasirash qanaqadir do'st bir so'z bilan aytganda do'st tutmaslik jo dushman fahmlamasa ham har holda do'st tutmaslik uquvvat do'st tutishda o'zi o'sha do'st tutmaslik mazhab tutganlar bilan bemazhablar o'rtasida shu narsa bor mazhab tutganlar bemazhablarni a bular bemazhab ustozi yo'q demak ustozi shayton degan munosabatda salla a unaqa salla salla bunaqa salla a, salla fitnachi salla nafrat yomon ko'rish hatto shunaqa holatlarni ham eshitdik tur yo'qol voh deb machitdan haydab yuborgan domla yo'q biz bunday munosabatga qarshimiz u keldi savol so'rayapti kerak bo'lsa bahslashyapti bahslashing suhbatlashing uni savoliga javob bering tushunmaganini tushuntiring adashgan joyini o'rgating qayerda xato qilyapti o'sha o'zi mazhab nima bu oddiy uni uni tushunchasi yo'q inson bilmagan narsasiga dushman bo'ladi u bilmayapti u qur'on va sunnat turganda nima abu hanifani palonchini gapi olinadimi olloh rasulini gapi olinadi u jimjimador chiroyli gaplarga nima qilib qo'ygan unga tushuntiring voy birodar to'ppa to'g'ri bizni ham davoyimiz shu bizni manhajimiz ham shu faqat siz qur'on va sunnatga o'zingizni fahmiz o'zingizni bilimigiz o'zingizni tushunchangiz o'zizni aqlingiz bilan tushunib amal qilishga harakat qilmoqchisiz biz esa buni mutaxassislari bo'lgan o'sha sahobalarning o'sha ishtihodlari tobiinlarning ishtihodlari taba tobiinlarning ishtihodlari va keyin demak salaf solihlar va keyingi xalaf mutaaxxirin mushtahidlarning demak ishtihodlari asosida amal qilamiz a xuddi haligi bir ayol kelib bir domladan so'radi savol berdi shunda domla aytdi qur'on va sunnatdan javob beraymi yoki nima imom shofiiyni ishtihodi asosida javob beraymi dedi shunda nima haligi ayol imom shofii istioa asosida javob bering chunki u sizga qaraganda qur'on va sunnatni yaxshiroq biladi deb javob bergan mantiqi qarang s o'shani tushuntirishimiz kerak endi nasihat qilishimiz kerak haligi nimaga mazhab tutmagan odamga hoy birodar siz hozir eng katta xatoyingizni bilasizmi nima siz mazhab tutganlarni yomon ko'rasiz uquvvat qani islomiy uquvvat qani siz bizni mazhab tutish bidat deb bidatga bidatchiga chiqaryapsiz bidatchi bu zalolatda zalolat finor jahannamga tiqmoqchisiz gap so'zingizga qarang mundoq hozir siz ilmsizlik bilan aytyapsiz buni ibn taymiyani bir gapi bor ekan o'sha adashgan nimalarga o'sha ibn taymiyani hujjat qiladigan toifaga qarshi ustozlar ulamolarimiz aytadigan bir dalillardan bittasi uh, ibn taymiya o'sha adashgan oqimlar o'z davrida ibn taymiya davrida haqiqatdan ham adashgan rostakamiga adashib ketgan aqidada butunlay zalolatga ketib qolgan toifalar juda ko'p bo'lgan o'sha uh, uchun ibn taymiya ularga qarshi urush ochib nima deydi ba'zi masalalarda nima deydi mustaqil istihod qilib ko'p ma'lomatga qolib ketgan joylari ham bor katta bahs bo'larkan oxirida ibn taymiya qarang nima derkan takfirchilarga qarshi aytiladigan dalil bu takfirchilarni ham arzimagan narsaga kofir jahannam adashgan finnor bu nima bidatchi e u bilan gaplashma unga yaqin yurma deydiganlarni kerak bo'lsa eng katta ustozlardan bo'lgan ibn taymiya haligilarga nima derkan hozir sizlar shunaqangi xato gaplarni gapirib tashladinglarki agar o'sha gaplarni man gapirsam hozir man kofir bo'laman lekin man sizlarni kofir demayman sizlar buni bilmasdan aytyapsizlar sizlar ilmsizlik qilib aytyapsizlar o'shaning uchun man sizlarni johil deyman kofir demayman johil deyman degan ekan qarang ya'ni hozirgi kunda biz bizga samohat ya'ni bag'ri kenglik keng fe'llik sabr matonat bardosh chuqur ilm keng ilm nihoyatda suv bilan havodek zarurki jizzakilik aslo mumkin emas jahlga berilish mumkin emas o'sha savol so'rab kelgan odam siz bilan bahslashmoqchi bo'lgan odam odobsizlik qilsa ham sizni sha'ningizga tegsa ham siz o'zingizni haq deb hisoblaysizmi haqligingizni isboti o'laroq samohatli bo'ling bag'ri keng bo'ling keng fe'lli bo'ling yuragingizni keng qiling uni haqorat qilmang nafratlantirmang ishonchini qozoning u oxirida o'zi xijolat bo'lsin uyalsin man shuncha odobsizlik qilsam ham qarang bu odam eshitishim kerak ekan desin eshitsin sizga ishonsin va o'zini xatolarini anglab yetsin mayli uni mazhabga kiritolmassiz hech bo'lmasam mazhab tutganlarni yomon ko'rmaydigan qilib qo'yishingiz mumkin mazhab tutganlarni mazhab ushlaganlarga nisbatan undan qalbidan nafrati chiqarib yuborishingiz ham katta natija bu musulmonchilik asta astami xuddi shunday bo'ladi